Koydada lifehack challenge bo'ladi. Qozmasligi challenge'imiz qoidalarini yaxshilab tushuntirib o'taman. Ya'ni bu challenge'imizda bizda sirli qutcha bo'ladi va qutcha ichida har xil lifehacklar bo'ladi va biz har bir raund boshida qutcha ichidan bitta-bitta lifehacklarni tanlaymiz. Agarda kimdir lifehacka o'xshasa, u bir ball oladi. Agarda o'xshamasa, 0. Va bu videoda Muhammadjon aka va Sardor qatnashadi. Hammalar qoidalarni tushunib bo'lgan bo'lsangiz, demak, birinchi raund boshlandi. O'rtoqlar, esingizda bo'lsa, sizlarga 520 ming obunachidan keyin men obunachilarim bilan challenge olaman deganda va o'rtoqlar 520 mingga mashinchigina qoldi va xudo xolisi bundan keyingi video o'rmondagi ekstremal berkinmachoq bo'ladi. Ko'pchilik bu videoni kutdi va omon aka qachon o'rmondagi berkinmachoqni chiqarasiz deb so'rashdi va shuning uchun ham xudo xolisi bundan keyingi video o'rmondagi berkinmachoq bo'ladi. Shuning uchun o'rtoqlar albatta like bosib qo'yinglar va bilasizmi o'rtoqlar, meni 70%ga yaqin inson obuna bo'lmasdan ko'ryapti o'rtoqlar, iltimos agar siz meni videolarimni obuna bo'lmagan holda ko'rayotgan bo'lsangiz, iltimos hoziroq obuna bo'lib qo'ying. Bu juda ham oson, shunchaki pastda shunaqa qarshisida obuna bo'lish kropkasi bor va o'shani просто bosib qo'ying bo'ldi va mana shu narsa meni juda ham ko'p video chiqarishimga motivatsiya bo'ladi va tezroq 520 mingga yetib olsak уже obuna sharman challenge bo'ldi, ya'ni unda siz ham qatnashasiz. Xo'p, ana endi video boshlandi. Round 1 fight. Birinchi raundda Sardor boshimizda aytadilar. Bittasini tanla, ochma, olib qo'y. Xo'p, ana endi men tanlayman. Ishqilib yaxshiroq chiqsin, chunki ichida prem o'xshimaydi deganlari bor. Agar urilib qolsa, bal ola olmaysiz. Xo'sh. Nu, mana bittasini tanladim. Ana endi Muhammadjon kelganlar. Xo'sh, davay tanla. Bo'ldim tanlab bo'lsin. Qani oching-chi. Davay, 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 davay. Nima? Xo'sh. 9 da. O'rtoqlar qaraydi, biz tepaga stilga qilganmiz chunki 6 bilan 9 farqi bo'lmay qoldi. O'shaning uchun 9 ga ajratib olish uchun. Demak, sizga mana bu lavhaga tushdi. Ana endi Sardorni navbat. Och. Qanaqani necha? 3. 3. Demak, senga mana bu lavhaga tushdi. Открываю штучку. Берём водичку. То. What the fuck? Xo'sh, ana endi mening navbatim va menga, meni bilasizlar, hozir birinchi o'rinda ketaman. Qarachi, menga bir tushdi va menga ma'mular ham tushdi. Точно не видел самый засаленный опыт про змей и химию. Смешиваем соду и сахар, смешиваем воду, потом берем тарелку, песок и немного жидкости для розжига. Высыпаем сахар с содой на этот сраный песок, поджигаем и ждем. Фараонова змея вырастает на глазах и будет состоять в основном из обугленной сахарной пены. Обосраться, да? А ныне, битте-битте лап, лафа клян, текстер курамс. В ринче на ауту Мухаммаджонник очень бередили. Мама, сынген жодамы, зумную пасту бына, текстер койсы бурабыкен. Yo, o'rtoqlar, agarda bu narsa rostdan ham ishlasa, men yoshligimda bekorga telefonlarimni almashtirgan bo'lagan. Bo'laman. Ramatlar, ko'rdinglar, realni kak telefon ramatlar dars ketgan. O'shani qani to'g'lab qolidim, yum, ramatlarni ko'rdim. Davay, davay. Qo'sh telefon. Mana meniki. Asl yorilgan joylarga qo'yamiz. Nu, realni o'xshasa, nima deb o'ylaysiz, o'xshilmoq shaydim. To'g'risi. O'xshasa, men biznes boshlayman. Demak, o'xshamaydi deb o'ylaysiz. Nima deb o'ylaysiz, o'xshilmoq shaydim. Xo'shamaydi, vaqt shuxsan. To'g'ri. Xo'sh, Colgate'ni surtib bo'ldik, ana endi bitta chiqarishingiz kerak. Yaxshilab. Xo'sh, biz zumli pastli bo'limini botirib bo'ldik. Ana endi hozir artib tashlasak, uje boyki yorilgan joyda tekislab qolish kerak. Xo'p, ko'ramiz. Xo'p. Men sizga yordam beraman. Ber, o'zim. O'zim. Men uje ko'rin turibdi, o'xshamagani. Mana turibman. Yo, o'xshagan. Yavni, yo'q, men. Aga, o'zlarimman. O'xshaganini isbotlab beraymi? Shuna malikaga borib keling. Malika orqasini sotlayman deysizda. Da. Ko'rinib turibdi, lifehack o'xshamagani. Nu hozir artib ortib qo'ying endi. Bu aylikka telefon zumni pasiy prosta bordi. Ya, iPhone bo'lsa o'xshardi. Xo'sh, demak, Muhammadjon aka, siz lifehackingiz o'xshamadi va siz 0 ball bilan qoldingiz. Qalbi hammasi emas, qolgan raundlarda bemalol o'tkazsiz bo'ladi. Xo'p, ana endi Sardor gali. Qarachi, bu lifehackga menga salfetka bilan suv kerak bo'ladi. Salfetkani ustiga suv quysam, ko'rmas bo'lib qoladi. Ko'ramiz. Da. Ko'rinmayapti qolmadi. Xo'sh, o'rtoqlar, o'zingiz yaxshilab ko'ringlar, nima deb o'ylaysizlar, o'xshadimi, o'xshamadimi? Xo'sh, menimcha bu ja o'xshagan ham bo'lmaydi, yoki bizni safet ikkita sloy qilganmiz, o'xshamadimi? Nima deb o'ylaysizlar? Yo'q, lekin u bitta safetda emas. Ha, nu bo'lmasa qarang. Sangni o'xshadi, lekin polni o'xshamadi. Shuning uchun 0.5 ochko beramiz. Da. Xo'sh, demak, Sardorda 0.5 ochko. Va ana endi men o'zim lifehackimni tekshirib ko'raman. Ana endi mani galim va mana lifehackim uchun shakar, soda,
mamlaka kruşka ve su kere böyledi. Bu masanın teşrif kuruşu başladık. İdişke az yine şeker soğularken biz. Hop bana saldık şekeri. Hoş. Hani şimdi soda soğalımız. Nurlikin rostana muhammadcan ki soda şunaka anaka reksi verirdi mi? Mesela hani bizi kolda kıyamız reksi verirken de hız olu yanıp yedi dişatdı. Ya benim şunaka bu miydi? Bu miydi? Eğer de hazır ben bundayım açıkı olamazsam. Demek ki hazır Sardar yarım açıkı buradan anca olduğunu uçup getirdi. Yarım açıkı anca olduğunda bile. Nu bavram ortalığı bu birinci round. Birinci round peş şişman halkı mıydı? İkinci, üçüncü roundla sınırı halkı koyduk. Hop. Sodayım koştum. Ben hazır anaydı bunu araştırma. Hoş, su kuyu olamaz. Bülent, lorur kütü lorukana kası gönlendi. Normal. Hop, su kuyamız. Namun anayam. Hop, bülent yam kuyduk. Ve hazır yam vermette atrafıki su verkenimiz. Bu videoda şuna kıydı. Hoş, anayında olu okusun gönlüm keterken. Ne de be? Anayında okunas. Kurasın, yaklaştır onu. Karıyla ortalığı, lakin canına kadar bomba yolmadı. Lakin, lakin kudu gidip kursa kendine koordinasyonu buldu. Böyle. Böyle şaşkın kuşu kaldı. Ne yolma yaptı mı? 05 kardeş. Ortalığı, benim için bize adaştık. Yani bu spirit kuyumuzu su koyduk adaştık. Ne real ortalığı videoda nümaya koğuşluyken yazılmayken de ben real suda boyladım. Bak kuş kurdum. Vatası okuyla agar hoz bu süt bakan iba hoz botu yongende bu rastlanan koronası demeye çıkardı. Hoş, lakin biz bu lafaki kinge maşakı lafaki çılacağımızı koşamız ve uşandı. Doğru yarak spirit koşup takıp koramız agar rastlanan korumunda uçukse. Demek şunda hazırım, ben de 05 açko, Sardar'dayım 05 açko ve Muhammed Can'a gidip hoz da için 0 açko. Demek, an indi nabat, ikinci round ke. Round 2, fight! İkinci round ke, Sardar başa verildi, değil mi? Olayım, bittasın. Hoş, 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 hoş mıyım? Evet. Ben araylaştırma araylaştırma oğlum ben. Şıkkı bir akşı tutsun. Benden bir tasını aldım. Anında Muhammed Can'ı geldi. Değil mi Muhammed Can'ı? Talley. Hoş, torta koyan ve onun bir tası hazır sizki böyledi. Talley buldu mu? Kanı açın ki. Ne de vay? Ne mi çıkışı mümkün? Hadi hay, ne mi? 9. 9? Ha, 6 kim? Başlayayım, yan gitme ona. Ha, demin 6, ha? Demin sizi ben bunu arkaya çıktı. Koş, anayın sen var gel, aç, hani bunu çıktı. 8! Ha, demin sen ben bunu arkaya çıktı. Hop, anayın ben gelin. Hoş, Madurisi'yle bana kayısı lafa geçti ve buradan iki ikiye geldi, bana ikinci lafa geçti. Değil bana, bana lafa geçti. Anında lafa geçlerimizi bitirip de pekiştirip koyarız. İkinci lafı Muhammed'e başa verirler ve devam Muhammed'e gelmeyin. Bana, namı sarı su bulan. Bu karıcı Fanta. Abdaş edik. Bence Fanta kereyi, iyi mamda kereyi. Kolgit. Kardeş, sosam. Yaşın okumak. Nuh, devam. Hop, ben size oradan vereyim ben. Baktı, hani? Ben şimdi kaldım, mamın sosam, yaşın okumak kereyi. Nuh, lan fakti korusunu gelme uçuk dışına kadar. Hop. Ha. Devam, salak. Devam, yaşın bu mıydı? Oğlum, hiç oldu attın, hadi. Ama sana mı? Yok, şimdi sağ gitsin. Ama sana mı? Yanıttı. Böyle de ki, bence şu yeterli. Hop, devam, hani? Ana hakkı neyse? Hani? Yürü bu kadar, eski. No. Kara çortalı koyganın ilçi bozu gelmedi. Ve Muhammed Can'ın kanı lafıklarıya mokşamadı. Demek ki, haliyem 0 açko. Anında nabat kingsiga. Ana endi Sardar nabatida. Demak bu lifehackga menga limon, zarafi, mentos, ikkova kerak bo'ladi. Bu qora suv. Qora suv. Aytib o'tishim kerak, shu limon faqatgina pusti, chunki videoda ham limonni pusturgan. Ichi bo'mbo'sh. Bo'lmasa sinab ko'rish boshlaymiz va men Sardar yordam chaqiraman. Xo'sh, limon yerga qo'yamiz. Qora suvni quyamiz. Hozir. Shoshma, shoshma, oldim, ham tutqolaylik. Bo'lmasa, bo'lmasa energiya o'tib yo'qoladi. Xo'p, mana qop, shoshma. Bled, mazara çekimiydi bu.
idi prosta. Hop mana. Tiqildi. Chiqib buzilib qolmasa bo'ldi. Qara lekin. Buzilib qolsa mana shu lavhaga chiqargan odammi? Mana destingmi? Qora suvimiz ham quyib olamiz. O, energiya ketdi lekin. Real o'zi kirgitilyapti, nima mayli. Nu shoshma. Bo'l-bo'l yetadi. O'zi men tus qo'shdi oldim. Nima deysan? Bu hozir ishlab ishlamaydimi? O'xshab qolsa. Vaqti zo'r bo'lardi lekin, nu bilmayman. Xo'p, mana shoshma. Shoshma. Telefonni tiqib qo'ydim. Mana, davay. Ikkita mentsmidi, bittami? Uchta savol. Mayli, senga shans. Uchta ments bo'lsa. Nu, menimcha hamma biladi, mentsda tok bor. Yo, seriyozmi? Davay. Davay. Xo'p. Nu, mana O yandı. Seriyoz mu? Tabii yanmadı. No, karıcı, ben yüz ağız bulardım. Zaraçıyım kıynemi. Vay, zaraçıyım kola buldu şu an. Hani nişanımız gerek. Kara su buldu. Ha? Kara su. Ha, zaraçıyım kara su li buldu. No, kara su ge, adı vatım yok. Demek sana Allah'a hakkı okşamadı. Demek sana bu rauntan bir bar olamadın. Hop, hani indi, ben o Allah'a hakkımı değiştirip koruma. Etkence, etkence. Da, kanı, kanı. O kol, kol gibi bir sıkış payımız. Toxta, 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 toxta. Toxta. Nima sıxib ko'p, sıxib ko'p. Siz sıxib ko'rmoqchimisiz? Ichmoqchimisiz? A, bo'ldi, kechu. Ne? Ha, iching. Savordim ichiga. Yo'q. Ichiga kech emas, eksperiment o'tkazishga kech. Voy, bile. Shu uchun hozir menga men qo'shib sal portlatib, sal kontent uchun nima qilmoqchi edim, a, bular ichvordilar. Bo'ldi, shu bo'lmaydi. No mayli, ana endi men o'z lavha hakimiga tekshirib ko'raman. Ana endi navbat mana lavha hakimiga va menga odnorazli stakan, suv, shakar va soda kerak bo'ladi. No, to'g'risi, men o'xshamaydi deb o'ylayman. No mayli, sanab ko'ramiz, balki o'xshab qolar. No, to'g'risi, buni olmasa ham o'xshamaydi deb o'yladim, lekin sapol o'xshadi. Va buni ham sapol o'xshasa qatiyan 0.5 olsam, shunda bir ochko'yim bo'ladi. Davay. Red. Hozir 2 0.5 yarim soat hisobladim bir ochko bo'lishim. No mayli. Xo'sh, suv quyamiz. Tap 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 tap. Bo'lib ketdi. Yo'q, normal. Bo'lib ketdi. Ko'p dismi? Ha. Normal. Soda. Bo'ldi menimcha. Qani? Ha, bo'ldi, bo'ldi. 100 soz bo'ldi. Xo'p, endi shakar. Shakarni qo'shib, yagona suliy-ku. Xo'p, mana sodamiz bilan shakarimizni qo'shib bo'ldik, sar aralashtirib qo'yamiz. Nu, iloji yo'q, shunga tegib qotib qolgan. Xo'sh, hozir endi bug'-bug' qilsam, tutun chiqish kerak. Nu, mayli, ketdi. Ну, блядь, ещё мне деген нәрсе екен. Ну, бабыр. Бұлардың ішімдан. Ну, хотя бы саған болсын құшыды болды мана. Хм, демек мен бал оламадым, ба менде лайфхак оқшамады. Ну, майлы. Ана енді набат халқылшы раунд. Яғни 3-ші раундқа. 3-ші раунд көтіште алдым. Мен сізге бір нәрсе хақында гәпіре алмақшымын. Binomo bu onlayn trading platformasi. Va bu platforma orqali siz qo'shimcha daromad topishingiz mumkin. Binomo platformasiga siz bemalol telefondan yoki kompyuterdan yana kirishingiz mumkin. Bu uchun masalan App Store'dan yoki Play Market'dan yoki hatto Google o'zidan ham promo kirsiz bo'ladi. Xo'sh, ana endi Binomo orqali trade qilib ko'ramiz. Xo'sh, o'rtoqlar ko'rib tursizlar, mana real shot va demo shot bor. Demo shotda siz bemalol istalgan summada o'sha trade qilib ko'rishingiz mumkin. Agar o'xshamasa ham demo shot plus kirib ketmaydi. Mana hozir real shotda savdo qilib ko'ramiz mana. Va hozir biz pastga tushishiga beramiz. Qani? Ketdi. Nu va o'rtoqlar ko'rdinglar mana. Hozir mana 110 ming so'm qo'yib, 200 1 ming so'm pulni sodadan chiqarib oldik. Va hozir men sizlarga bu pullarni qanaqasiga chiqarib olish o'rgataman. Mana bu sarf kunukaga bosasizlar. Undan keyin mana bu yerdan sizlar O'zbekistonni tanlasangiz, mana O'zbekiston tanladim va ko'rib tursizlar, Humo kart, Uzcard va Visa kartdan ham bemalol pul chiqarib yoki pul kiritishingiz mumkin. Binomoda VIP mijozlar uchun shaxsiy menejer. Pul miqdorlarini tez yechib olish, transaksiyalar bo'yicha foiz oshib borishini ko'rish, depozitlar uchun sovg'a bonuslari hamda transaksiyalarda naqd pul berishdagi funksiyalar mavjud. Xolos o'rtoqlar, Binomo sulkasini pastda qoldiraman va mana bu promo kod ishlatsangizlar, sizlar birinchi kiritgan depozitingizlar 2 barobarga oshadi. Xolos o'rtoqlar, davayki bosinglar, qo'shimcha daromad uchun Binomodan foydalaninglar. Va ana endi video davom etadi. Round 3. Fight. Ana endi navbat 3-chi raundga. Bu 3-chi raund har doimgidek sabr boshlaydi, ay, tanla. Bittasini faqat ochma. Qo'sh. Ana endi men tanlayman. Va har doimgidek muhojirni keyin oxirish qolib ketadi. Ana endi muhojirga navbatlar, tanlang. Tanlang. Mana. Qani? Ko'p-ku. Xo'p, men mashina tanlayman. Tanlashga necha turdan?
Qop, qana uchun chisigini tushibdi. Qana. Vo. Nechi? G'alati son, qanaqadir. Tushunmayman qanaqa deb. Da, bu 5. Demak, siz tezga shopsizmi? Demak, sizga mana bunaqa chisdi. Bu lafakda qanaqasiga suvni qor yasashni ko'rsatishgan. Anen sab borgani, davay, och. Nechi? Tor. Demak, senga mana bu lavhaga tushdi. Ana endi meni kelam. Xo'sh, va menga 7. O, ko'tdi, bu challenge menga omadli keldi, chunki birinchisida 1 tushdi, ikkinchisida 2, uchinchisida 7. Ya'ni omadli raqam. Nu xamay, demak, menga mana bu lavhaga tushdi. Ana endi bitta-bittalab lifehacklarimizni tekshirib ko'ramiz. 3-chi raundni ham Sardor boshlab beradi. Bu lifehackda menga qoshiq bilan tonka kerak bo'ladi. Ko'ramiz. Xo'p, xol. Xullas hozir qarasang, sal tushuntirib o'taman. Mana bunaqa poq, mana shunaqa ekan. Nu, bilinglar, qattiq urish harakat qil. Nu, yuzing savsor olib tur. Qarqatasan. Ну, деме лава кишиди. Ва, Сардорга ham uchib bir ochko bor. Qarang, bu qopqoq qatdi. Osmonlarga uchib ketdi. Butilkani qopqog'i. Ana endi navbat menga va menga mana bunaqa idish. To'g'ri, sensam prozrachni bokal kerak edi va uni biz olgandik va qo'roq olmoqchi bo'lgandik va esa chiqib ketib qopdi. Shuning uchun ham mana buni qirqdik. Nito tushunmaysizlar, bular bu narsa muhim emas, muhimi lava qayga o'xshashi. Va suv, ozgina suv qo'yib to'ldirib, mana shu tuxumni kuydirib sosak qanaqadir uni gumbaz paydo bo'lar ekan, bir ham havoli. Nu, ma'lumcha to'g'ri aytdim. Xo'sh, hozir suvni to'ldira olamiz. Prozrachniy suv. Hidrolayt suv, ya. Hidrolayt. Ey, qosan, ey. Qosan, bo'ldi, yetadi. Xo'sh, tuxumni kuydirib ko'ramiz. Nima bo'ldi? Tukurdu. Tukumdan tukurdu senge. Nu etkiyancı, ule kana kadar şam bilan küydürüdü. A bizde şam yok ki. Bizde spiral bilan küydürüdü. Oz kana kala mı sende? Kağız yakıp uşağını küydürsü var edi. Adi zarcı galka bilan kısayım burası. Şıkkıla milik vardı ki bizde yapılmasa bu oldu. Oz bunu yakalamaz ki tez uçuramaz. Davay. Hop. Lan faq o'xshamadi, tuxum kuymas ekan. Tuxum kuyadi, prosta biz noto'g'ri qolmiz. Bu haqqa o'xshashini isbotlash uchun magazindan sham olib keldik. Xo'sh, mana Sardor Rahmat borib sham olib keldi va endi hozir sham yoqib, endi kuydirib ko'ramiz. Ana endi ham so'z o'xshaydi. Muhammadjon aka ham qattiq turib turib, "Jo'sga o'xshamaydi" deb, nima bilan o'xshatamiz? O'xshamaydi. Vo, qorayotdi ancha. Vo, qorayotdi. Endi nima deysiz? O'xshamaydi. Yo'q-a? Mana hakka o'xshamaydi. Yo, mana qora bo'ldi. Qila. Xo'sh, ana endi qani? Davay. O'xshadi. O'xshamadi. O'xshadi. Qani? Mana qara. Voy. Voy. Tuxum yorib qoldi, shoshma. O'xshadimi 100%? Videoga tushmadi, o'xshagan. Qo'y, anaqa salamiz. Bilan tuxum yorib ketdi. 100% o'xshadi, ikki shoning. Mana mavit olmayman, mavit olmayman. Ko'r, qani. Ana, qo'ntipasan. Qo'ntipasan, mana shu tishni oling. Azmizga o'xshadi, seni ko'rsatdim mana. Mana ko'rdinglar uni. Shapib turdi, mana shu havo chiqib turibdi. O'xshadi. Qani, olchi. Mana. O'xshadi, ham o'xshamadi ham deb. O'xshadi, prosta yorilib ketgan shoq tuyuldi. Bilibman, ko'rdim, o'xshadi, prosta so'ramay qoldingiz, mana tuxum yorib qo'ydim. Nu, davay. Yana sham yoqib boshlan qiling. Hop, mana qop qora bo'ldi, mana qani. Mana ko'rasizmi uni? Mana shapib turdi, ko'rasizmi? Bir xo'jalar, ko'rasizmi? Yo'q, ko'rasizmi qana? Ko'rasiz, shapov turibdi, o'sha havo yig'ilib turibdi. Hozir meni chaqirsam o'tmay qolmas mana. Mana qattiq qana qana shosi shapov turibdi. 100% prosta bizdan tuxum yorib ketdi xolos. Videoda uni qilmasin. Videoda xuddi mana shu prosta bizni xuddi o'sha narsa sagini kam ko'rinadi. Nu qatiyami 0.5 beringlar bo'lmasa. Xo'p, qatiyami 1 bermasanglar, men sizlardan balo olish. Nu mayli, o'zi o'sha yerda bir balo olishim kerak edi, chunki o'xshadi. Nu 0.5 berishdi. Nu hamayli, ana endi navbat Muhammadjonnikiga. O'sha ana endi Muhammadjonnikiga kelganlar, davay. Qanaqa qilib suvni qor yasasa bo'ladi? Men hosilga o'rgataman. Bizaga kerak bo'ladi soqol olish uchun ishlatiladigan ko'pik. Keyin bizga kerak bo'ladi soda. Birinchi umidi, birinchi bo'lmadi. Birinchi soda, sodan so'ng pena. Davay.
Ne oldu böyle? Oy, lekin o'xshash mumkin-a o'sha. Bir aralashding qo'lingizdan. Qo'limga yaxshigansiz, bormi? Ha, bor. Ha. Yaxshilab. Hozir biz suvga qor yasamiz. Voy, suvda kam bo'lib qoldi-yu. Ya, aralash turing siz yaxshilab. O'xshadi. 100% o'xshadi. Yo, ishonmayman. O'xshadi 100%. Seriozmi? Qorga o'xshaydimi? Ha. Seriozmi? Ha. Men o'rtani men ishonmayman. Hozir bular uje qor deyaptilar, men ham hozir shop ko'raman shu uchun. Qor degani muzda emas, suvni qor. Ha, lekin rostdan ham qorga o'xshaydi ekan. Haqiqatan ham, kak. Zo'r qor. Xo'sh, muda suvni qor demay o'xshadi va Muhammadjon aka mana xolat bir ball oldilar. Xo'sh, shunda 3ta raunddan keyin menda 1 ochko, Sardorda 1.5 ochko va Muhammadjon aka da ham 1 ochko. Demak, hozir biz Muhammadjon aka bilan dondozga o'ynaymiz va bitta yutuqni aniqlanadi. Nimani siz yutqizish kerak? Xo'p, bo'lmasa boshladik. Boshda festivalni qoramiz. Ona qani qizmasin tushib ketdi. Ketdi da. Shoshmang, 3 gacha. Yo, 1 gacha. 3 gacha. Necha gacha? 3 gacha. 3 gacha? 3 gacha. Ket. Don, don ziki. Sizda bir. Don, don ziki. 2. Don, don ziki. 3. Ну, короче, узнав что-то, мен мини нарозман, чунки ҳозир қаранг. Тухундан марран 1600 тенге шунда бирар маблағ. Оқсамади. Ну, хамайли, наказани ман бажираман. Хулос отор видео шу билан ўзакани кетди ва ман ҳозир наказани бажираман. Айтганч, ой ту жудам қизқали видео турибди ва бу видео ҳам сизларга ёқишга ошираман. Ва албатта лайк бос қўйинг.